Men o'zimni musulmonlar safiga qo'shaman, lekin nimagadir, balki iymon zaifligidandir, balki shayton sababli namoz o'qiydigan payt bo'lganida turli sabablar bilan ibodatni ado etolmay qolaman. Iymonimni mustahkamlash uchun qanday maslahat berasiz? Albatta, mo'min musulmon banda Alloh subhanahu va taolo tarafidan o'ziga yuklatilgan barcha farz va vojib ibodatlarni ado etmog'i matlubdir. Shu jumladan eng asosiy ibodatlardan biri bo'lmish, dinimizning ustuni bo'lmish namoz ibodatini o'z vaqtida o'qimoq har bir voyaga yetgan aqlli, mukammal mo'min musulmon uchun farzdir. Albatta bunga shaytonni sabab qilish bu bahonadan o'zga narsa emas. Banda agar namozni o'qimaslik kabi katta bir gunohga yo'l qo'yar ekan, unga shaytonni sababchi qilib bahona axtarishga hech qanday yo'l yo'q. Balki o'zini aybdor bilib, katta bir gunoh qilganligini his etib, ana shu gunohdan tavba qilib, uni ikkinchi marta takrorlamaslik uchun harakat qilmog'i lozim. Albatta banda iymonini mustahkamlash uchun har doim Allohni zikrini qilib turish kerak. Ya'ni bir lahza ham Alloh taoloni yodidan chiqarmasligi lozim. Parvardigori olam o'zining cheksiz ilmi bilan mazkur bandani qilayotgan har bir katta-yu kichik amalidan xabardor ekanligini sezib turishi kerak. Undan chiqayotgan har bir ovozni, so'zni, gapni Alloh taolo eshitib turganligini esdan chiqarmaslik kerak va barcha qilayotgan amallari yoki gunohlarini ham katta kichigini hammasini hisobga olib turganini esdan chiqarmaslik kerak. Ana shundoq paytlarda xususan namozni tark qilish qanchalar katta gunoh ekanligini tushunib yetgan bo'lish bandani doimiy ravishda namozni o'z vaqtida o'qishiga demak turtki bo'lishi, asosiy omil bo'lishi lozim va lobuddir. Iymonni mustahkamlash ma'nosida gap ketadigan bo'lsa, albatta zikr, tilovati Qur'on, Allohning eslash va mo'min musulmonlar bilan birga suhbatlarda bo'lish, jamoatga qo'shilish va shunga o'xshash demak iymonni baquvvat qiladigan, iymonni demak sayqallaydigan holatlarda bo'lishga harakat qilmog'i lozim.